Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar. Topazinda sahifasi bilan siz bilan vidolashayotganimizdan juda ham xursandmiz. Ertalabdan albatta bugun qanday nonushta qilsam ekan, bugun nima mahsulot tanovul qilsam ekan deganlar uchun bu sahifamiz orqali ertalabki nonushta uchun tayyorlanadigan mahsulotlar haqida ma'lumotlarni berishni maqsad qilganmiz va albatta bunda bizga intizor yordam beradilar. Assalomu alaykum. Dasturimizga xush ko'rdik, intizor. Rahmat, salomat bo'ling. Bugun xo'sh, qanaqa mahsulotni teletomoshabinlarimizga ko'rsatasiz? Menimcha ertalabki nonushta uchun yengil tamaddi bo'lsa kerak, to'g'rimi? To'g'ri. Qanday non deymiz? Baget noni deb ataladi retseptimizni o'zi ham. Bunga baget noni kerak bo'ladi. Pomidor, sarimsoq piyoz kerak bo'ladi, tuz, murch, xohishga qarab ko'kat va xona haroratida erib turgan sariyog' kerak bo'ladi. Albatta mana ko'rib turganimizdek ko'katlar bu vitaminlarga boy, albatta mana shu taomimizni yengil hazm qilish uchun yordam beradi. Marhamat, demak boshlaymiz. Intizor ham mana ko'rsatib beradilar. Biz esa bu jarayonlarni kuzatib o'rganib olamiz. Nonlarimizni 2-3 santimetr o'lchamda kesib olamiz. Xo'sh, keyingi jarayon qanday bo'ladi endi? Endiki ikkinchi jarayonimiz xona haroratida erigan sariyog'imizga sarimsoq piyozlarni qirg'ishdan o'tkazib, nonlarimizni ustiga bir tekisda joylashtirib chiqamiz. Sarimsoq piyozni ta'mi nonga o'tib, ajoyib bir ta'm bag'ishlaydi nonimizga. Demak, xushta'm bo'ladi. Xushta'm, xushta'm beradi. Baget nonlarimiz uchun pishloq kerak bo'ladi. Sarimsoq piyozni ta'mi sariyog' bilan nonga o'tib pishirib olgan jarayonda sarimsoq piyozni o'zgacha bir hidi yo'qolib ketish xususiyatini ega bo'ladi. Sariyog' bilan ishlatsak agarda sarimsoq piyozni. Xona haroratida erigan sariyog'imizni vilka yordamida yaxshilab aralashtirib olamiz. Endiki navbat sarimsoqni qirg'ishdan o'tkazib olamiz sariyog'larimizning ustiga. Endi tabga qarab ozroq tuz. Endi ozgina qora murchdan foydalanamiz tabga qarab, xohishga qarab. To'g'ralgan ko'katlarimizni sanchqi yordamida yaxshilab aralashtirib olamiz. Tayyor bo'lgan sariyog'li massamizni nonlarimizning ustidan bir xil qilib joylashtirib chiqamiz. Tayyor bo'lgan baget nonlarimizni 180 gradusda gaz pechida pishirib olamiz 10 daqiqa ichida. Endi pomidorlarimizni mayda-mayda qilib, kubikcha shaklida to'g'rab olamiz baget nonlarimizni ustiga joylashtirish uchun. Endiki navbat pishlog'imizni qirg'ishdan o'tkazib, pomidorlarimiz bilan aralashtirib olamiz. Tayyor bo'lgan massamizni alohida idishga solib, yaxshilab aralashtirib olamiz. Mana nonlarimiz tayyor bo'ldi. Endiki navbat pomidorli nachinkalarimizni chiroyli qilib, nonlarimizning ustidan joylashtirib olamiz. Müzik
Endi nonlarimiz tayyor bo'ldi. Yana 10 daqiqaga gaz pechimizda pishirib olamiz 180 gradusda. Voy, juda ham chiroyli. Albatta, paxtam hid taralib ketdi xonada. Endi menimcha buni yeyish qoldi. Mazasi ham juda ham mazali bo'lsa kerak. Rahmat. Sizga yoqqandan xursandman. Albatta, bahoni tatib ko'rganingizdan keyin xolisona berasiz degan umiddaman. Mana bugün tayyorlagan baget nonimiz tayyor. Albatta siz ham tayyorlab ko'ring va oila a'zolaringizni xursand qiling. Albatta, dietolog mutaxassislar ertalabki nonushtadan albatta qilish kerakligi haqida aytishadi. Shunday ekan, ertalabki nonushtadagi mana shunday mazali bir tamaddilarni qilib, uni iste'mol qilish kun davomida sizga albatta immunitetingizni tiklab olishga, ish jarayonida ham tetik bo'lib yurishingizga xizmat qiladi. Yoqimli ishtaha. Marhamat, tatib ko'rib, albatta mazasiga xolisona baho berasiz degan umiddaman. Juda ham mazali. Rahmat. Qo'lingiz dard ko'rmasin. Rahmat. Bosh bo'lsin.